Diqqat aholiga tezkor xabar. Yerga juda yaqin qoldi. Tezda barcha o'zbek fuqarolari xabardor bo'ling. 23-iyun kuni boshlanadi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, kuchli magnit bo'roni dushanba kuni yerni qamrab oladi va iyul oyigacha davom etadi. Faollikning eng yuqori kunlari chorshanba va payshanba kunlari bo'ladi. Ushbu kunlarda magnit bo'roni darajasi 5-6 ballgacha ko'tariladi. Yosh kattalar va bolalar, qon bosimi borlar, yaqinda davolanganlar, sog'lig'ida muammosi bo'lganlar imkon qadar ko'chaga chiqmasligingiz tavsiya qilinadi. Ushbu xabar maksimal darajada barcha fuqarolarga yetib borishligi uchun videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.